Mana bu shokoladni xotinga oldik. Hozir beraman. Agar yaxshi отзыв bildirsa, rahmat deb duolar qilsa, qo'shimchasiga 200 ming qo'shib beraman. Agar yaxshi отзыв bo'lsa, 200 ming bor, xotinjon. Bismillah. Qani, alaykum assalom. Zo'rmi? Qanaysan? Yaxshi tursan? Ma, Rahmat. shokolad senga. Nima video olyapsan? Ha, shu o'zimda. Ko'p bo'lsin, sizni rivojini bersin. Menga bitta shokolad bergan bo'lsa, sizga Xudoyim ko'p ko'p pullar bersin. Ko'p ko'p shokoladlar bersin. Ko'p. Ey, o'sha. Qani davom? Nima davom? Uning davomida Shu mana shokolad olib keldim senga deb. Shu ko'rdim man videolarga. nimani ko'rding? Eri arzimagan sovg'a olib keladiki, xotini ko'p ko'p duolar qiladi arzimagan sovg'a uchun, keyin eri pul berishi kerak. Qani? Yo'q, pul man pul beraman demayaptim senga. Shokolad bor, pul yo'q, pul bo'lsa shokolad bermaydi. Shu bittasida endi. Вот это поворот! To'g'ri, videoga oldim, lekin pul beraman deb. Ha, shu videoga oldim, lekin pul beraman demadim. Mana, to'g'risi mana shu. Yo'q, mana hozir shu videoni qo'yaman, ko'ra olasan o'sha boshdan. Pul beraman demadim, to'g'rimi? Hayat şaşırtır hep.